Assalomu alaykum, azizlar. Mana Marg'ilonda mana Navro'z bayrami tadbiri bo'lib o'tyapti. Qo'shiqlar. Yana o'sha bog'cha, maktablar hammalari ko'rgazmalarni olib chiqishgan. Qani aka, Navro'z bayramingizda tabriklayman. Mana bayramlar chiroyli bo'lyapti. Marg'ilonimizni xalqi yaylayapti. Mana biz ham shu tomosha qilib turibmiz. Xo'sh, ko'rsatganiga shukur. Inshaalloh. Hammamiz tarjima sog'. Mana bayramlar bo'laversin. Eng asosiy tinchlik bo'lsin. Ha, tinchlik. Tinchlik bo'lsa, mana shu go'zal yurishlarimiz, o'tirishlarimiz, bayramlarimiz yarashadi. Yarashadi, yarashadi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sog' bo'ling.